noyabr oyida aqsh prezidenti Joe Biden saylanganidan buyon ilk marotaba indoneziyada xitoy rahbari si zinin bilan yuzma yuz ko'rishdi baydenning aytishicha yangi sovuq urushga yo'l qo'ymaslik kerak tomonlar munosabatlarni yaxshilashga tayyor ekanini bildirgan global masalalar yuzasidan muzokaralar davom etadi deydi ular buning isboti sifatida aqsh davlat kotibi entoni Blinken 2023 yil boshida xitoyga safar qilishi rejalangan with regard to uh, uh, to China. Uh, the... prezidentlar bayden va si o'rtasida kecihgan muloqotning muhim natijalaridan biri shuki mamlakatlarimiz aloqa kanallarini ochiq saqlashi lozim bu masalada ham fikrimiz. bu munosabatlarimizni mas'uliyat bilan boshqarish uchun shuningdek raqobat mojaroga aylanib ketmasligi uchun zarur deydi Blinken. Uh, to deal with the competition that we have so that it does not veer into conflict. Delegation. vakillar palatasi sobiq spikeri Pelosi ning avgustda tayvanga safari ketidan xitoy aqsh bilan iqlim o'zgarishi bo'yicha hamda harbiy muzokaralarni to'xtatgan edi amerika delegatsiyasining tashrifidan noroziligini namoyish etish uchun pekin shuningdek o'zini o'zi boshqaruvchi orol atrofida harbiy mashqlar o'tkazdi ammo noyabrda vashington va pekin misrda o'tgan iqlim konferensiyasida ishtirok etib bu masala bo'yicha dialog jonlanganini diplomatlar olqishlagan uh... chocandi... xitoy va aqsh o'rtasidagi maslahatlashuvni samimiy do'stona ijobiy va konstruktiv deb tasvirlagan bo'lardim deydi xitoy elchisi shi jenxua biroq tahlilchilar deydiki ikki davlat o'rtasida raqobat va kelishmovchiliklarga sabab bo'lgan masalalar saqlanib qolmoqda savdo texnologiya inson huquqlari tayvan va janubiy xitoy dengizidagi tortishuvlar har ikki tomon harbiy salohiyatini oshiryapti xususan hind tinch okeanida aqsh e'tibori o'sha regionda xitoy dengiz flotini global kuchga e aylantirish harakatida shuningdek uzoq masofaga zarba berish qudratini va yadro salohiyatini oshiryapti ikki davlat o'rtasida raqobat davom etishi aniq deydi siyosatshunos sed jons kambojada o'tgan yig'inda aqsh va xitoy harbiylari inqiroz paytida kommunikatsiyani yaxshilash yo'llarini muhokama qilgan